Murod va Ziyoda ortiqcha o'ylamasdan darhol ish boshladi. Ular o'ziga ishonadigan yo'lni tanladi. Eng yaxshi biladigan sohasini. Shu sabab o'z iste'dodini pulga aylantirishga qaror qilishdi. O'zimizni kasbimizdan kelib chiqib, xalq ichida, metroda o'zimizning ijodimizni ko'rsatmoqchimiz. Biz ashula aytamiz, raqsga tushamiz, parodiya qilamiz. Xalq o'zi baholab pul tashab ketishadi. O'zimizni kichkinagina talantimizni ko'rsatib, pul ishlashimiz kerak. Bilamiz, bizning xalqimiz juda ham mehribon. Podдержка qiladigan bizga umiddamiz, chunki biz o'sha berilgan pulni 2 karra qilsakgina narigi bosqichga o'ta olamiz. Men samarqandlikman. Samarqandning go'zali. Ismim Ziyoda. 30 dan oshganman. Aniq yoshim hech kimga aytmayman, sir bu. 2 ta farzandim bor. Oilaliman. Professional aktrisaman. O'zi bunday olib qarasa qarzi ham yo'q edi. Ozgina shantaj qilgandim. O'rtacha mana hozir mёртвый sezon deydigan bo'lsak, 1000. Mёртвый sezonda shuncha topasizmi? Qo'ying. Yaxshimisizlar o'zinglar? Bitta chapinchalaylik. O ana. Ketdikmi? Lazgi yoqadimi? Yo'qsa birga o'ynaymiz. O'rtaga Ziyoda opa. ishtirokdan ko'ra birinchi o'rinda bir-biringizni tushunadigan partnyor bo'lgani muhim. Biz bir-birimizni to'ldiramiz, tushunamiz, bir-birimizni fikrimizni hurmat qilamiz. Biz уже bo'ldi, finaldamiz уже. Yutib olganmiz. Loppa desam seni erkalab boshima ko'tarsam bekalab. Lekin Ziyodaxon gap so'z bo'lishi mumkin emas, improvizatsiyalar ham kuchli opada. Siz bilarsiz, maqtab qo'yaman sizni. Borini yet, peshana terim yet. O'sha joylarida ulab ketdilar. Rahmat. Mana boshlandi. Polsin beringlar borcha. Men sening shirin so'zim degandim, meni kuchgil qaro ko'zim degandim. Va'dalaring hamon bag'rimdalar, tursa ham men seni bir ko'rgim kelar. Va'dalaring hamon bag'rimdalar, tursa ham men seni bir ko'rgim kelar. Bolani ko'p urishdim ham, juda ko'p urishdim. Fonogrammada aytar ekan, cho'ta dedim, men partnyorimni chopaman dedim, ijodkorlardan so'rayman dedim. Bu bola faqat kolonka ko'tarib yurdi. Go'zal seni sog'ilsam umiddaman. Toshkentdan Eski-Shaharskiy. O'tirishlardan bilmayapsizmi? Kunim o'zim ko'raman. Aytmadimi senga tushlar xolimni sog'inching. Ijtimoiy tarmoqlardagi men haqimdagi Alfons degan gaplarga nuqta qo'ymoqchiman. Ha, aytgancha rostdan ham shunaqa dedilar. Ayollarni hech qachon aldamayman. Hech ham pul so'ramagan. Nabrot o'zi taksiliga pul to'laydi, hamma narsaga o'zi qiladi. Tanni tark etsin mayliga, o'zgalar rusalga yetsin mayliga. Alisher behuda kuyma desalar, bevafo men seni bir ko'rgim kelar. Ayol kishida pul mustahkam saqlanadi. Pulni opaga topshiramiz. Pul masalasini siz o'zingiz javobgar bo'ling. Yo ishlatmaysiz, erkak kishi ishlatib men anu magazinlarga borib narsa olib tashlaymiz deb ketadi. O'shaning uchun siz Sizdan battar, ikkita bolam bor, oyida bo'ldi, ani ko'rsatib ishlat. Peshana beraman. O'tinglar. Pul Ziyodapada turadi har doim. Men nimadir rejalarni qilishim mumkin. Yo oxirida baba bo'lishamiz, u yutgandan keyin 100 million deyishgan-ku. Men ochib kelganman kartasi.